Yaxshi qiz, sizda bir umrga mumkinmi? E, Obid aka, nomerimni siz qaydan oldingiz? Yuragim og'rib doktorga borgandim. Davo deb sizni nomeringizni berib yubordi. Adashibdi. Men yurakka davo emas, boshga baloman. Boshingiz aylanib qolmasin yana. Boshim aylansa ko'zlarimni yumaman. Nimaga? Seni ko'rmoqlik uchun. Ha, endi bir hafta meni o'ylab yuradi. Kichkina shahzodam, haliyam arazlayapsiz. E, sevgi deganlar o'zi azobga to'la ekan. Meni kechirishingiz uchun nima qilay? E, Santopa, men sizga 86 00 11 72 73 86 43 16 marta aytganman. Meni sevgimni sotib ololmaysiz. 10 million ketdi, aşkım. Ha, yo'q, e, sevgim sotilmagan bilan, lekin tanishlarga arendaga beriladi, Santopa. Ha, Santopa, ammam qilyapti. Ha, Shahlochka. Dumalog'im, bugun nima ovqat pishirib bervoring? Yo'q, e, boshqa berma, Shahlochka. Voy, nimaga? O'zing yuragimni band etganing yetmaganday, ovqatlaring oshqozonimni zabt etyapti. Voy, to'polonchi, qo'rqitib yubordingiz-ku. Men g'olibman, buyuk lashkarman. Bosib oldim sevgi shahrini. Ko'zlaringni yum. Yumdim. Nimani ko'ryapsan? Qorong'ulikni. Bu meni sensizlikdagi hayotimni ko'rinishi. Voy, bo'g'irsin. Mendek challiq o'zi hisob bermasa odam bo'lishimiz judalar qiyin. E, laqqa baliq beraversan-ku. Tushunmadim, ожидание ga tushdimmi? Qo'rqma, Ra'no. Onam mendek burgutni qanaqadir tovuqlar uchun tug'magan. Nima gap unda? Ey, yana shu katinam o'g'irlashib qopti. Voy, uzr, Obid aka, men bilmagandim. Nima yordam bera olaman? Ey, qo'yib, shu 7 million kerakda. O'tib ketgan katinam ham 8-marta kasal bo'lish. To'lina pulini olib qolmasam bo'ldi edi. Bo'ldi, hozir tashlab yuboraman. Yo'q, kerak emas, Ra'no. Hayotimga kirgizding kim ma'no? Bolam, senga anu mahallani boshidagi shapoatni to'g'irlab qo'ydim. Yo'q, bo'lmaydi, u telefon ishlatadi. Bo'lmasam orqa mahalladagi Masturaga nima deysan? Yo'q, u ham bo'lmaydi, Instagramga kiradi. A, qanaqa qizga uylanasan o'zi, bolam? Ha, shu onasi o'ppaganiga videochani vagon vagon qizlar bilan gaplashib, yana uylanayotgan payt xuddi o'zi osmondagi oyda hech kim bilan gaplashmagan qizni xohlaydigan toza ifloslarga jo'natamiz.